Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, mening jajji bolajonlarim. Sog'-omonmisizlar? Karantinda uyda zerikib qolmayapsizlarmi? Karantin qoidalarigacha amal qilyapsizlarmi? Barakalla. Unday bo'lsa, bugungi faoliyatimizni boshlaymiz. Bugun sizlarga san'at markazida qog'oz salfetkadan foydalanib gul yasashni o'rgatmoqchiman. Buning uchun bizga 4-3 ta salfetka qog'ozi kerak bo'ladi va uni teng ikkiga buklaymiz va uning o'rtasidan qirqib olamiz. Mana salfetka qog'ozimizni ham qirqib oldik. Endi buni buklab olamiz. Mana bolajonlar, qog'ozimizni ham buklab oldik. Endi buning teng o'rtasidan ip bilan bog'lab olamiz. Mana bolajonlar, qog'oz salfetkamizni ham o'rtasidan ip bilan bog'lab oldik. Endi buning chetlarini qizil marker yordamida bo'yab olamiz. Mana bolajonlar, qizil marker yordamida bo'yab oldim. Endi buning qatlarini ochib chiqamiz. Mana bolajonlar, gulimizni ham qatlarini ochib chiqdik. Endi buni novdasiga yelimlab olamiz. Bolajonlar, siz ham menga yasab uni onlayn tarzda yuboringlar. Sizlardan kutib qolaman. Keyingi faoliyatlarimizda ko'rishguncha, xayr.